yo'q adashib ketdim deb aytgan xato qildim deb ha lekin ha xato qildim degan lekin siz de. a, ha lekin siz kitobda bor degansizku qaysi kitobini aytdingiz aynan bir shu joyini bir kirib o'qib ko'rmoqchi edimda men bir siz iso alayhisalom haqida bilmoqchimisiz y иmeнnоsi bahslashib ko'rgan bir kirib o'qib ko'rmoqchi edimda shunchaki mayli men sizatz yo u nima uchun nima qiziqtiryapti sizga aka uni bilishlik misol yo shunchaki ena yerda yana bitta ikkitasi bilan gaplashib qoldimda shu temada men o'zi bilasizku anchadan beri sizni anaqangizni kirib ma'ruzangizni eshitib turaman savol savol berib turaman o'zi keyin shu mavzu ochilib qoldida bir gruppada keyin qaranglar dedim men shunaqa ahmadiylarni gruppasida ko'p anchadan beri dedim suhbatlarini eshitib turaman dedim ularni dedim keltirayotgan dalillari sizlarnikidan ko'ra mahkamroq desam qaysinisi qaysinisi deb qolishdida keyin shu shu mana shu mavzu desam uyog'idan olib kelishdi ish bu yog'dan olib kelishdi sizni bir ikkita gaplaringizni o'g'irlab gapirdim keyin mana bunaqa joyda mana bunaqa ekan deb lekin endi o'zim o'sha narsani o'qib ko'rmaganligim <laughs> uchun obdon ichkariga kirib ular bilan qo'shilishib <laughs> gaplashib ketolmayapmanda o'shu joyidan bir o'zim o'qib ko'rmoqchi edim shunchaki mayli aka sizni lichkangizga ham tashab qo'yamiz ua tashlab qo'yibdi olsangiz bo'ladi so'rayman degandim har safar aka siz juda ko'p savol berasizda to'g'rimi endi biz boshqa joyda ham endi biz bilan ko'p suhbat qurgansizu shunga siz qanday fikrdasiz misol bugungi kunda bir inson turibdida shubhada turibdi misol dinda shunday bir inson turibdi shubhada misol shubhada e, yurgan musulmonlar bor ba'zida nima deb o'ylaysiz meni bizni mana shu guruhdagi so'zlarimizni eshitib ular e, islomda mustahkam bo'ladimi yoki наоборот islomna shubhasi paydo bo'lib qoladimi nima deb o'ylaysiz ya'ni qaysi kimni so'zini eshitib odamda dinga bo'lgan shubhasi paydo bo'lishi mumkin endi qarang dinni avval man o'zim men dinni oldin uh, o'rganib endi qanchalik miqdorda o'rganganligim unchalik muhim emas endi oldin o'zimga kerakli darajasini o'rganganman mana bu ancha vaqt oldin a lekin dindan chiqqanimdan keyin уже dindan uzoqlashganingizdan keyin boshqa bir dinni boshqacha tushuncha bilan tushunadigan insonlarni suhbatini eshitsangiz unchalik nima deydi faqatgina bir tomonni gapi yoqishi mumkin sizga misol uchun men dindan chiqishimni sababi o'sha har xil bir ma'ruzasi bir ma'ruzasiga to'g'ri kelmay bir mantiqsizliklarga uchrab ingdan chiqib ketgan bo'lsa просто sizlarni gapinglar именно o'sha narsani qandaydir yetkazib berishinglar menga yoqdida m o'zingizga ham aytganman bu gapni aka sizlarni mantiginglar boshqacharoq ekan sizlarni gapinglarni eshitish yoqyapti deb kirib ko'proq eshitib o'tiraman lekin agar men uch to'rt yil oldin musulmon bo'lib yurgan paytim sizlarni eshitganimda balkim boshqacha ta'sir qilardi bu nima deydi dinga bo'lgan qandaydirchiqas mожет chiqmasdim emas qandaydir o'zimni dinimga наоборот shubha bo'lib qolishi mumkin edi deb de o'ylayman chunki bir narsaga ishonib turibsiz ayniqsa hozirgi kunda ko'rib turibsiz fanatiklar ko'p bror muxtor alini o'zini bir fanatlari bor uni bitta gapirgan gapi bo'ldi demak islom shu degani ekan deb tushunadiganlar bor shukurullo dalarni ham fanatlari bor uni gapirgan gapi gap bo'ldi uni gapi demak islom shu ekan deb tushunadiganlar borda siz boshqa internetda ularni birontasini o'sha kungaday bir bahs qilib ularni qandaydir oyoqdan bir toyitirib manau joyda adashtr adashib turganligini siz bildirib qo'ysangiz uni fanatlari резк boshqacha nimaga borib a biz bunga ishonib yuruvdik dinda bunaqa anglashmovchilik bor ekanku degan narsa bilan yo sizni yo'lingizga yurib ketib qoladi siz o'rgatgan anaqa bilan yo qandaydir shubha bo'lishi ham mumkin chunki ayb aga mana toza gapim cho'zilib ketyapti mana shunaqangi domlalarni bir murosaga kelolmaganligini oqibatidan ham ko'pchilik dindan chiqib ketyaptida to'g'risi bitta domla mana bunaqa deb tursa bitta domla mana bunaqa deb domlalarni o'rtasida ham hozirkonreni bo'lyaptida qandaydir u domlani aybini bunisi ochib qo'yadi bu domlani aybini unisi ochib qo'yadi ana o'rtadagi fanatiklar sarson qaysi biriga ishonishni bilmaydi a bu yoqdan bir domla chiqadida domlani gapiga ishonmasang kofir bo'lasan deydi bo'ldi keyin u majbur o'sha domlani gapiga ishonishga birortasini bu nimada aka domlalarni bir biri bilan bo'lagan ixtiloflari u shaxsiy xatolar bo'lishligi mumkin lekin umuman islomda dunyodagi dinlar butun dinlarni bir biriga bo'lgan ixtiloflari qarama qarshiliklari bu odamni iymondan uh, kamaytirmaydi наоборот odamlarni bir narsani o'rganishda sabab bo'ladi masalan oldi olay uh, nyutonni qoidasiga ba'zi bir fizik olimlar ixtilof qilmaganda nyutonni xatosini topmadi neutonni ham to'g'ri to'g'ri joylari bor ba'zi bir xatolarni topgan fizik olimlari bo'lgan masalan ba'zi bir kitoblarida yoki ibn sinoni meditsina bo'yicha aytgan so'zlariga ba'zilar ixtilof qilmaganda meditsina rivojlanmasdi bu dunyo shunday narsaki ixtilof bilan qarama qarshi chiqishlik bilan insoniyat rivojlanib kelgan bugungi kungacha bu musulmonlar hech qachon mana shu bir ming to'rt yuz yildan boshlab bugungi kungacha islom tarixi ham butun insoniyatni qarasangiz bir biri -bir bilan ixtiloflashishliklar только islomga foyda berib kelgan agar tarixni yaxshi qarasak misol birinchi islomda bo'linishli shiyalar bilan sunniylar va hamma yaxshi biladi shiya va sunniylar bir biriga shunaqa darajada kontrol qilib turgan bir birini jicha xatosi bo'lsa bir biriga ikkoviam bir tomondan qo'rqib turgan biron bir dinga bir, bir narsa qo'shib yuborishlikka yo hozirgi kunda shunday chiqadiki sunniylar hadislarga nima qo'shgani ma'lum shiyalardan o'qisangiz sunniylarni xatosini shunaqa aytib qo'yadi ko'rib olasiz endi sunniylarni kitobini o'qisangiz shiyalarni xatosini ko'rib olasiz kimisi qayerda nima qilganini ikka ikkala tomon ham masalan sunniylar ba'zida o'zlariga yoqmaydigan hadislarni olmagan shiyalar ba'zida o'zlari yoqmagan hadislarni kiritmagan shu xuddi shunaqa bo'lib shiya va sunniy tizimi o'zi yaxshi qarasangiz islomga bugungi gün kungacha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan chiqqan yani, har bir hadislar qandaydir bir jihat bilan musulmonlarga bir boylik bo'lib kelib qolgan buni biz hech qachon musulmonlar bu narsani qarab turib tushkunlikka tushib nimaga mana bo'ldi u bo'ldi qilinmaydi balki наоборот ilm olishlikka misol oddiy olaylik oddiy abror muxtar ali domladan men misol insoniylik jihatdan hech qachon u kishidan xafa emasman yoki u kishiga yomonligim yo'q balki men o'sha oxirgi marta qilgan suhbatda bir qo'pollik qilib gaplashganimdan afsuslanaman ochig'i Me, keyin me dedim, va, va, me beker, e, men keyin eshitib olib juda hijolat bo'ldim bekor men mana shu sen deb gapiribman dedim ochig'i va men bekor meni senlasa ham indamay siz deb qo'yishim kerak ekan o'zi asli fos degan so'zlarni bekor ishlatman men afsuslanaman ochig'i mana yurakdag so'zni aytyapman lekin e, domla bilan meni bitta mavzudagi qilgan ixtilofim bu degani men u domlani bo'ldi zalolatda adashgan u odamlarni yomon yo'lga olib ketyapti degani emas aka bu umumiylashtirish kerak emas men bitta mavzuda yo uch to'rtta mavzuda barmoq bilan sanasa tugaydigan ba'zi mavzularda men ixtilof qilaman lekin bu narsa oddiy masalan qancha musulmonlarga qur'on kavlashga sabab bo'ldi bu odamlar qanchalar ma'lumot olishlikga sabab bo'ldi umrida qur'on o'qimaganlar iso alayhissalom haqida ma'lumoti yo'qlar quron ochib ko'rdi qur'on o'qib ko'rdi bu foyda beradi har doim shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ummatimning ixtilofligi bu ummatim uchun bu bir ne'mat degan bu insoniyatni bosh tarixidan boshlab bu ixtiloflar bo'lib kelgan и bu narsa insoniyatni rivojlanishliga sabab bo'lgan har bir sohada ixtilof bo'ladi oilada ham ixtilof bo'ladi aka ukani parlamentlarni ham qarang bir tomonda oppozitsiya bo'ladi nimaga чтобы rivojlanishlik uchun oppozitsiyaga обязаteльно ruxsat beriladi bu xuddi shunaqa erkinlik bo'lishligi kerak hech kim hattoki umar roziyallohu anhuga sahobalar kelib ixtilof qilgan bahslashgan hatoki paytida abu bakr siddiq va umar roziyallohu anhu anhularning o'rtasida e, bahs bo'lib turasidi ya'ni tolash tortishuvlar bo'lib turasdi bu narsalar hech qachon musulmonlarni dindan qaytarmagan yani. siz o'ylaysizmi bugungi kundagi domlalarni bir biri bilan qarshi chiqyaptimi bugungi kundagi bilan shunaqa bo'lyaptimi unaqa bo'lmagan oldindan bu narsalar bo'lgan lekin oldingi qavmlar buni to'g'ri qabul qilgan va to'g'ri ma'lumotlar kelib chiqqan to'g'ri undan to'g'ri foydalanib kelingan endi hozirgi kundagilar ba'zilar buni yomon jihatini olib aytishyaptida man qaranglar mana shu sababdan ko'pchilik ateist bo'lib ketyapti yo dindan qaytib ketyapti juda kamchilik to'g'ri qaytayotganlar ham bor kamchilik u biz o'ylayotgan darajada hamma qaytib ketdi наоборот mana shu sabab orqali domlalarni ixtiloflari sabab orqali ko'pchilik qur'on kavlashga harakat qilib ko'ryapti o'qib ko'ryapti masalan sizlar ham qandaydir bir ma'noda musulmonlarga yordam beryapsizlar qanaqa sizlar aytyapsizlar misol aka singildan tarqaganmi sizlar shunaqamisizlar degan savolni ko'tardinglar musulmonlar qur'onni izlanishni boshlayapti keyin ko'ryapti ba'zilar действительно qur'onda u narsa yo'q ekanu deyishyapti если sizlar shu so'zni ko'tarmaganinglarda musulmonlar uni oddiy eshitib yurganini ko'tarib yuraverasizlar sizlar qandaydir mavzuni ko'taryapsizlar musulmonlarga imkoniyat bo'lyapti действительно haqiqatdan ham qur'onda shunaqamikan deb ochib o'qishyapti